Qo'yib, aziz obunachilar, mana Tashkent Motors kompaniyasidan tog'imiz mana shu TM yuk avtomashinasini sotib olganlar. Qo'yib, orqasidagi yukka e'tibor beramiz. Orqasidagi yukimiz tog'imiz aytishlari bo'yicha 4 tonna. 80 qop. Bu avtomashinamizga metalni o'zingiz o'rnatdingizmi? Yo'q, kompaniya Motors o'rnatgan. Tashkent Motors o'zi o'rnatib berdi. O'rnatib berdi. Qo'yib, 265 talik. 265 talik. Avtomashinani qachon oldingiz? Birinchi maylaga oldim. Birinchi may sanasiga mashinani olgansiz shu araga. Qo'y, bu kuzufi 280likmi? Ha, 280lik. Kuzufi 280. Buni 330ligi ham bor, bilasizmi to'g'ri? Bilaman, bilaman. 330ligi ham bor. Gruzi taksi bilan shug'ullanadilar. Yuk tashish xizmati bilan 80 qop sement ortilgan hozir mana shu holatiga. Qo'y, hech qanaqa qiyinchilik ko'rmaydi to'g'ri? Yo'q, yo'q, yo'q. Kansaner bilan 80 qopimiz endi 4 tonna bo'ladi. 4 tonna. Qiziltepa tumaniga turibdi mashina, mana ishlab yuribdi. To'g'ri, ma'qulmi sizga mashina? Menga ma'qul, xudoga shukr. Boshqalarga tavsiya qilasizmi? Hammaga tavsiya qilaman, xudoga shukr. 4 tonna yuk olgandan keyin qanday tavsiya qilasiz? To'g'rimi, to'g'rimi? To'g'ri. Ramalari samiklar uni. Ramasi alohida, alohida. To'g'ri, bir kunda endi realni ayting. Bir kunda bir yigit kishi shunaqa avtomashina olib, premierdan necha pul topishi mumkin? Metandan boshqa 500 ming, 600 ming topadi. Aha, siz hozir shu atrofga topib turibsiz. Ha, shu atrof. 300 ming, 400 ming, 500 ming atrofiga topib turibsiz. Xudoga shukr, ha. Ko'p ham joyi kelsa. Oshingiz bo'lsin. Oldi to'g'ri restorligi. Qana, yaxshimi oldi restorki buni? Shu restorligi uchun-da. Restorligi uchun oldingiz, ha. O'tirib ketmaydi, turjina bo'lsa agar. Yo'q, yo'q, yo'q. Va oldingi Mustang to'g'ri turba buni. Turba. Mustahkamlik ta'minlab beradi. 4 tonnaga hech qanaqa qiynalmaydi. Beradi. Bizaga kompaniya o'z o'rnatib bergan. 3 ta mashina olganimiz uchun bizaga 3 chavini ham metan qo'yib bergan Toshkent Motors o'zi. Mana o'sha nimani. Xullas. Barchangizga yalangalik, assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini O'tkirbek. Aziz obunachilar, Navoiy viloyati Qiziltepa tumaniga biz Yuelga Sulichayni TM yuk avtomashinasini ko'rib qoldik. Tashkent Motors kompaniyasidan xarid qilingan TM yuk avtomashinasi. Qo'y, 1 may atroflariga olingan. Mana ko'rib turibsizlar. Kompaniya tomonidan 265 talik metan qo'yib berilgan. Sovg'a sifatida 80 qop sement ortib ketyapmiz dedilar. Agar ko'paytiradigan bo'lsak 4 tonna bo'ladi. 80 qop sementimiz. Qilt etmagan avtomashina. Hozir balonlarini ham ko'rsatdim, ramalarini ham ko'rsatib o'taman. Xudo xolasa oladiganlar bo'lsa marhamat aloqaga chiqib ekrandagi telefon nomerlarga Tashkent Motors kompaniyasini Buxoro filialidan bemalol xarid qilishingiz mumkin. 80 qop sementni ko'rdim demasdan avtomashina 60-70 ketib turibdi. Men qoyil qoldim. Qadarga sifatida 265 talik metan gaz balloni tekinga o'rnatib berilgan. Musofirdagi akalarimiz ham sog' salomat oila bag'riga yorug' yuz bilan kirib kelishlik hammalaringizga nasib ro'zaylasin deb qolamiz. Musofirdan kelib turib, yengil mashina olgandan ko'ra mana shu yuk avtomashinasini sizlarga tavsiya qilib qolamiz. Qani videoga marhamat. Qo'yib, aziz obunachilar, mana Tashkent Motors kompaniyasidan tog'imiz mana shu TM yuk avtomashinasini sotib olganlar, o'sha nomer qadaganlar, avtomashinamizga endi sizlarga ko'rsatib o'taman necha tonna yuk bosganlarini. Avtomashinamizga hech qanaqa o'zgarish qilinmagan, o'zini radnoy oltitalik shpilkasi va o'zini radnoy baloniga. Qo'yib, orqasidagi yukka e'tibor beramiz. Orqasidagi yukimiz tog'imiz aytishlari bo'yicha 4 tonna. 80 qop. Qo'yib, to'g'ri, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Mana shu mikrofonchamizni to'qsangiz. Qo'yib, to'g'ri, endi qarang. Bu avtomashinamizga metalni o'zingiz o'rnatdingizmi? Yo'q, kompaniya Motors o'rnatgan. Tashkent Motors o'zi o'rnatib berdi. O'rnatib berdi. Qo'yib, 265 talik. 265 talik. Avtomashinani qachon oldingiz? Men 1 maylaga oldim. 1 may sanasiga mashinani olgansiz shu araga. Qo'yib, bu kuzufi 280likmi? Ha, 280lik. Kuzufi 280. Buni 330ligi ham bor, bilasizmi to'g'ri? Bilaman, bilaman. 330ligi ham bor, ozgina uzunroq bo'ladi. Uzunroq ham. A, 280ligi endi ixcham bo'ladi, zo'r bo'ladi. Orqaga metanni o'rnatib berilgan kompaniya tomonidan. Tashkent Motors kompaniyasi o'zi va'da qilgan edi, avtomashinaga metan o'rnatib beramiz yoki tent o'rnatib beramiz deb. Xullas, tog'imiz metanni tanlaganlar. Qo'yib, tog'imiz gruzi taksi bilan shug'ullanadilar. Yuk tashish xizmati bilan 80 qop sement ortilgan hozir mana shu holatiga. Qo'yib, hech qanaqa qiyinchilik ko'rmaydi to'g'ri? Yo'q, yo'q, yo'q. Kansaner bilan 80 qopimiz endi
4 tonna böyle. 4 tonna. Kızıltepe tumanına turibdi mashina, mana ishlab yuribdi. To'g'ri maqulmi sizga mashina? Menga maqul, xudoga shukr. Boshqaragan tavsiya qilasizmi? Hammaga tavsiya qilaman, xudoga. Endi 4 tonna yuk olgandan keyin qanday tavsiya qilasiz? To'g'rimi, to'g'rimi? Ramalari sami qilamiz. Ramasi alohida alohida. Mana shuni bir restorlarini ko'rishim. Restorlarini ko'ray shuni men bir. Qo'yib mana restorimiz ko'rinyaptimi yo'qmi? Restor to'g'ri bo'lgan, tamom, chappa qaytmagan. Mana. Damiga ham e'tibor beramiz, dami ko'p o'tirmagan. Qo'sh balonligi foyda qiladi, to'g'ri. Ha, qo'sh balon foyda qiladi. Qizimaydi. Aha. Kansaner bilan yuradi. Kansaner bilan yuradi, kak balon. Shu holatiga ham kansaner yo'qsangiz ishlaydi? Ishlaydi, yuraveradi. Hech qanday qiyinchilik tug'dirmaydi. Tortishlari, podyomlarga, pervallarga qanday, to'g'ri? Lekin men Zarafshon pervaliga chiqdim, 3,5 tonna bilan bildirgan yo'q. 3,5 tonna bilan Zarafshonni pervaliga mashina umuman qiynalmadi. Xullas aziz obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, mana o'ylashim bo'yicha bundan ortiq bo'lmasa kerak. Shu avtomashinaga 4 tonna yuk ortizmi, xudo xolasa avtomashina sizga chiroyli xizmat qilib beradi. To'g'ri, bir kunda endi realni ayting. Bir kunda bir yigit kishi shunaqa avtomashina olib, premyerdan necha pul topishi mumkin? Metan boshqa 500 ming 600 ming topadi. Aha, siz hozir shu atrofga topib turibsiz. Ha, shu atrof. 300 ming, 400 ming, 500 ming atrofiga topib turibsiz. Xudoga shukr, ko'p ham joyi kecha. O'shingiz bo'lsin. Ko'pchiligini aka Cobalt'ni olib qo'yadi, to'g'ri, yo Gentra'ni olib qo'yadi-yu, lekin o'zi og'ir mehnat qilib yuridi-da aka. Stroykiga yuradi, yo musofirga ketadi. Taklifimiz minib yurgan shu olib qo'ygan darvozaxonangizga chang bosib yotgan mashinani sotib turib, qo'lni siltab mana shu mashinadan olish taklif tavsiya qilamizmi? Tavsiya qilaman. Men o'zim Cobalt sotib shuni olganman. Cobalt sotib-a? Shuni olganman. Cobalt puliga olganman. Aha, Cobalt'dan zo'rbizi taksi qilishingiz mumkin. Tamom, to'g'ri, boshqa pul topa olmaysiz. To'ppa-to'g'ri. Xarajat qilsa qilasiz-ku, lekin pul topa olmaysiz. Bu bilan oila tebratasiz. O'zimiz ona yurtimizga chiroyli oila tebratsa bo'ladi. Mashinani motorlari mana 1-mayga olganlar yangi holatda turibdi. Oldi, to'g'ri, restorligi. Qana, yaxshimi oldi restorku buni? Shu restorligi uchun-da. Restorligi uchun oldingiz, ha? O'tirib ketmaydi, turjina bo'lsa agar. Yo'q, yo'q, yo'q. Va oldingi mustag, to'g'ri, turba buni. Turba. Mustahkamlik ta'minlab beradi. 4 tonnaga hech qanday qiynalmaydi. Ramalari menimcha miqilt etmagan. Yo'q, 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 bu ramaga qilt etmaydi. Xo'p, yoqilg'i baki ham to'g'ri qo'ygansiz. Ha. Yoqilg'i benzinga ham ishlaydi. Benzinga ham ishlaydi. Benzinga ham ishlaydi. Zo'r. Men o'ylashim bo'yicha zo'r taklif. To'g'ri, agar kelishilsa, ikkita 65 talikni o'rniga ustiga doplata qilsangiz, pul qo'shsangiz, ikkita 80 talik ham o'rnatib berishadi. Beradi, beradi. Bizaga kompaniya o'z o'rnatib bergan. 3ta mashina olganimiz uchun bizaga 3chavini ham metan qo'yib bergan Toshkent Motors o'zi. Mana o'sha nimani. Xullas, Toshkent Motors kompaniyasidan siz davolanmi, to'g'ri? Men davolanman. Davolan. Xudo xolasa, to'g'ri, 3-chi mashinangiz ekan. Xudo xolasa 10-chi mashin, 15-chi mashinlarni minish nasib qilsin. Emina Toshkent Motors'ni sifatli avtomashinalardan. Ilohim. Xullas, mana tog'imiz o'zimizning ona yurtimizga mana shu avtomashina bilan chiroyli oila tebratyaptilar. Mana topadigan daromadlarini ham taxminiy aytib o'tdilar. 300 mingdan 500 ming orasiga harakatga qarab qancha harakat qilsangiz ko'proq topishingiz mumkin. Xullas, hozir semen ortayaptilar. Bu avtomashinaning universalligi shundaki, to'g'ri, qurilish materiallari, semen ham ortasiz, terak ham ortasiz, reka ham ortasiz, любой narsa ortasiz. Shu gruzga bildirmaydi, shuning uchun. Shuna. Xudo xolasa, nima deydi? Labodan harakatlik mashin. Ha, yo, labodan yaxshi. Labo 1 tonna 1200 kg. Shuna, 1 tonna 1 tonna 200 ni, misol ko'pchilik labo yaxshi, aralarga ham kirib keta oladi degan nimalarni aytadi-da, lekin yuk ko'tarish bo'yicha bunga yetari yo'q. Yo, bunga yetari yo'q. Bunga yetari yo'q. Gazelni yukini birga bir olib beradi. Ya, gazeldan ko'p bo'ladi bu. Gazel ololmaydi buni. Men gazel haydaganman-da. Gazel haydagansiz. Значит, gazelga ham siz 4 tonna yuk bosgansiz, gazel shuni ish qila olmagan. Qiziydi, qaynaydi. Qiziydi. Bu qizimaydi, to'g'ri. Yo, yo, bu umuman. Motorlari ma'qul bo'ldimi sizga? Menga motor ma'qul bo'ldi. Xudo xolasa, nasib bo'lsa Toshkent Motors kompaniyasi har doimgidek sifat qiymatdan ustun azizlar. Mana o'zlaringiz ko'zlaringiz bilan ko'rdingizlar, guvohi bo'ldingizlar.
avtomashina 199 nomerda Qiziltepa tumani mashinasi yuk ortilgan holatiga turibdi. Yo'lga ketib turgan joyimga tog'imizni to'xtatdim, tog'i bir intervyu olay, mashina haqida odziv olay deb tog'imizdan bir ma'lumot olish uchun to'xtatdim. Tog'i sizga ham rahmat. Xudo xolasi yo'lingiz oq bo'lsin, safarlaringiz bexatar bo'lsin. Avtomashinangiz tagidan doim shamol o'tib tursin. Avtomashinangiz ko'proq pullarni ishlasin va topgan pullaringiz yaxshi kunlarga to'laya xizmat qilsin. Ilohim. Mana aziz oblashlar ketdi mashincha. Qoyil. Zo'r, hech qanday umuman kamchiligi yo'q. Hammalaringizga taklif qilib qolamiz mana shunaqangi TM yuk avtomashinasini xarid qilishni. 4 tonna yuk bilan ko'rdim demasdan ketyapti mashina.